Telefon ovozini o'chiringlar. Kimdir uzup koyuptu da bunu. Hem o kızlık uçağı bazıla. Kanıma böyle değildi de şuna kıpıyorsam değildi. Bismillahirrahmanirrahim. Oddiy mexanizmlar bu mavzumuz. Oddiy mexanizmlardan qiyalik, qiya tepkisligi haqida gaplashganmiz sizlar bilan 12-chi mavzuda. Asli shu mavzuda bo'lish kerak. Masallar qiyin, juda ko'p. Shu uchun nazariyasini o'tganmiz o'sha paytda. Yana bir takrorlab olamiz. Qolgan masallarni yechamiz. Anchasini yechganmiz o'shanda. Saringizda bo'lsa. Çığırık, libiyotka, koçmaz ya ki kuzgalmaz blok, koçar ya ki kuzgalı uçan blok, wind ve kıya tepkislik. Birincisi çığırık. Körgensle çığırık ne amalarız ha? Hayır işletemiz? Kuduktan su çıkar işte. Ne için gerek o? Oynamayın şunu. Ne için gerek? Kuştan yutuş için. Demek karayla bugün bana oddiy mexanizmlarni ko'ramiz. Umumiy qoida bor hammasi uchun. Mexanikaning oltin qoidasi nima edi? Kuchdan yutsak yo'ldan yutqizamiz, yo'ldan yutsak kuchdan yutqizamiz. İşten yutuq bermaydi oddiy mexanizmlar. Demek bu yerda kuchdan yutyapmiz, nimadan yutqizamiz? Yo'ldan qanday yutqizamiz? Mana bitta aylantiramiz, katta r radiusli aylana bo'ylab aylantiramiz. A chig'iriqni mana bu barabani esa kichkina r radius bilan aylanadi. Ha? Mana bitta aylantirganda biz 2 pir yursak, u 2 pirni ko'tara olmaydi. Kamroq ko'taradi. Ha, lekin kuchdan yutamiz. Masalan, bir chelak suvni kichkina bola ko'tara bilmasligi mumkin, lekin bu yerda ko'tara oladi, ha? Qadimda shu quduqlar juda ko'p ishlatilgan, endi hozir deyarli yo'qolib ketgan, ha? Faqat unaqa nima deydi, simvolistik bo'lib qolganda qayerlardadir bor shunaqa. Hozir ham ishlatiladimi? Yo'q. Demak, chig'iriq katta r radius bu aylanasini, dastasini aylanish radiusi o'zini kichik r bo'lsa, demak necha marta yutuq berar ekan? Katta r taqsim kichik r marta yutuq berar. Endi shu ikkita chig'iriq birlashtirilgani bor. Bu libiyotka. Endi bu demak chig'iriqniki, libiyotkaniki ikkita bo'lgani uchun mana. Ikkalasini yutug'ini ko'paytiramiz. Masalan, bittasi 10 marta yutuq bersa, ikkinchisi 10 marta bo'lsa, demak libiyotka 100 marta yutuq beradi deymiz. Qayerda ko'rgansizlar libiyotkani? Ha? Ko'rmaganmi sana? Ishlarda ustalar aylantirib turadi, ko'tarib ketaveradi tepaga qarab. Ha, qurilish mollarini ko'taraveradi. Endi ular ko'proq elektrichskiy ishlatadi. Shuni o'ziga mana aylana dastasini aylantirilishiga elektrichskiy dvigatel qo'yilgan. Qo'lda aylantirish ham bor. Shunaqasi ham bor. Bu yerda ikkita mana, qaranglar, ikkita.
çığırık. İkide çığırık bölgenin için bu uşağın kup ayıtması vardı, yutuk verdi. Keyinkisi kuş blok yok ki, kozgalma blok. Bir de nima yoki qo'zg'almaydi, nima ko'chmaydi. O'zi blokni o'zi mana yuk ko'chadi. Ha? Yuk ko'chadi. Blok nima qilmaydi? Ko'chmaydi. Bu kuchdan yutuq beradimi? Nima uchun bermaydi? Bu faqat demak yo'nalishni o'zgartirib beradi, ha? İki tomonga ikki xil yuk ostim-ku. Ha. Bu yerda 3 ta blok bor. Qaranglar, chizmada sizlarga deyarli ko'rinmaydi mana shular ba'zan. Chizmalar oq qora bo'ladi-ku. Rangli qilib tashlaganimda ko'rinadi, test markazida ko'pincha ko'rinmay qoladi. Yaxshi e'tibor beringlar. 3 ta blok. Mana bu R radiusli blok, bu 2 R radiusli blok, bu 3 R radiusli blok. Yani bana şu bir joyunu uzadı, uçta koçmaz blok joylaştırılıyor. Çünkü bu bitti blok yemez. Bana şu bitti blokun iki tomonidan olsa bu bitti blok böyle. Rasımlarda şu narsaga ehtiyot böyleydi. Demek koçmaz blok ne bakmaydı? Uzu koçmaydı. Bana bu aylanışı yok hani, ortasıydı. Aylanı yaptı. Şimdi ne için kuştan yutuk vermeydi? Eğer şunu uzuyla olsa iki tomondan. Demek bana bu aylanış o'qidan birinchi kuchning ta'sir chizig'igacha bo'lgan masofa birinchi yutning yelkasi. Bunisi esa ikkinchi kuchning ta'sir chizig'idan aylanish o'qigacha bo'lgan masofa ikkinchi kuchning yelkasi. Yelkalar teng bo'lganligi uchun kuchlar ham nima bo'ladi? Teng bo'ladi. Chunki o'tgan darsda yozdik-a. F1 L1 teng F2 L2. Bizning asosiy formulamiz baribir shu. Ana shu ko'chmas yoki qo'zg'almas blok, endi P deb nima uchun aytayapti? Jismning og'irligi, unisi F biz tortadigan kuch. Shunaqa desa ham bo'ladi. Mana yelkalari teng. Demak, qo'zg'almas blok degani teng yelkali richag degani. Tamam. Faqat vazifasi nima ekan? Kuchning yo'nalishini o'zgartirib beradi. Qayerda ko'rgansizlar? Qurilishda loyni tepaga chiqaradi, ha? Xo'sh, kuchdan yutuq bermasa, nima kerak u? Yo'ldan yutuq beradimi? Xo'sh, nima foyda undan, Nurullayev? Yo'ldan yutuq berishdan nima foyda? Nima foyda, Madina? Balanroq. Nima uchun? Men mana tomdan turib tortib olsam ham, masalan 10 kilogrammlik bo'lsa o'sha chelakdagi qurilish materiali 100 newton kuch kerakmi? Ha? Bu blok bilan tortsam ham 100 newton kerakmi? Xo'sh, nima foyda? Baribir masalan tomda 10 metrda turgan bo'lsam, baribir 10 metrga tortaman, MJ ishish bajaraman. A blok bilan tortsam ham baribir 10 metrga tortaman, MJ ishish bajaraman. To'g'rimi? Kim aytadi? Demak, yiqilib ketmaslik uchun mayli, bu ham bitta versiya. Tushib chiqmaymiz. O'sha yerda o'tiramiz, bir kishi ildirib beradi o'sha bilan pastdan. Tezroq. Xo'sh. Nima uchun? O kuchdan yutib bermaydi dedingiz-ku. Bir kishi. Ana gapir, bir kishi gapirayotganda aytmanglar. Ha. Xo'sh. Ha. Ana endi Ostonaqulov keldi. Qarang. İkalasida ham ish bir xilmi desa, bir xil deysizlar. Ya'ni men tomdan turib tortib olsam ham MJ ishish bajaraman, yerdan turib tortsam ham MJ ishish bajaraman. Farqi, demak, tomdan turib tortganda men ish bajaraman. Yerdan turib tortganda kim ish bajaradi? Og'irlik kuchi ish bajaradi. Men tortmayman, osilsam bo'ldi ipga. To'g'rimi? Bitta mayda bola, 10 kilogrammlik bola bo'lsa ham, o'sha ipga osilsa bo'ldi. Chiqaraveradi uni. Umuman ovqat yemagan bo'lsa ham bo'ladi, energiyasi bo'lmasa ham, shu ipni ushlab turib bilsa bo'ldi. Bossa ko'tariladi.
Yani işini birovga qildirdik. Tushunyapsizmi? İşini kim qilganligi bu yerda? İş bir xil. İşini kimga bajartirdik? Yerga bajartirdik. Yer bajardi işini. Shu uchun qancha ishlasam u yerda ishchi charchamaydi, chunki o'zi qimmatda uni. Shu uchun aytgan, ishni o'zini emas, ko'zini bil degan ana shu. Shu narsa. Endi mana bu ko'chmas blok demak. Ana shu narsa tayanch. Qara e'tibor beringlar. Ko'charda tayanch boshqa bo'ladi. Bu tayanchi mana kuchlar yo'nalish o'zgaryapti-a? Biz pastga tortamiz, yuk tepaga ko'tariladi. Yo'nalish o'zgarib ketadi. Demak, yelkalar teng, shu uchun kuchlar ham teng, kuchdan yutuq bermaydi. Ana endi ko'char blok. Endi yukni ko'targanimizda nima bo'ladi bu? Ko'tariladi. Ha? Blokning o'zi ham ko'tarilib ketadi. Ana. Solchi mana shu yukni ko'taryapmiz ana, qarang. Blok ham nima qilyapti? Tepaga qarab ko'tarilib ketyapti ana. Yuklar tengmi? Yo'q. Teng emas. Yuklar teng bo'lmaydi. Nimaga? Endi qarang. Bu uchun ikkita kuchni yelkalarini topishimiz kerak. Endi aylanish u qayerda bu yerda? Aylanish u qani? Shu o'rtasidami? Ha? Ana, sizlar e'tibor beringlar, qayerdan aylanyapti ana? Ana bu yerdan aylanyapti, ha? Ana. Chetiga tiralib aylanyapti. Bu aylanmayapti o'rta. O'rtaga yuz osilgan turibdi. Ha? Chetiga mana bunaqa joyiga tiralib aylanyapti, mana bunaqa joyiga tiralib aylanyapti. Demak, aylanish yo'qi mana bu tomonda bo'ladi. Masalan, bu tomondan biz ipni tortsak, mana bu tomon aylanish yo'qi. Ana endi yuk o'rtaga osilgan, to'g'rimi? Yuk o'rtaga osilgan bo'lsa, demak yukning yelkasi radiusga tengda bu yerda. Lekin mana bu F ning yelkasichi. Diametrga teng 2 marta katta. Demak F ning yelkasi 2 marta katta bo'lgani uchun qiymati 2 marta kuchni kichik bo'ladi. Teskari-ku? F bir L bir F ikki L ikki teng bo'lishi kerak. Demak, nima qilyapmiz? Kuchdan 2 marta yutyapmiz. Masalan, endi bu yerga 10 kilogram yuk osilgan bo'lsa, biz mana bu yerga 5 kilogramlik yukni qo'ysak, tortadi o'shani. Ko'tarib oladi degan. Xuddiki yoki mana bu yerdan tortsak, xuddi 5 kilogramlik yukni tortayotgandek bo'lamiz. 10 kilogram yuk bor. 5 kilogram yukni tortayotgandek bo'layapmiz. Nima uchun? Kuchdan 2 marta yutish uchun shunday bo'ladi. Lekin nimadan yutqizadi? Yo'ldan yutqizadi. Mana ko'taryapmiz, qaranglar, o'zi ko'tarilyapti. Qani aylanish yo'q. Qaysi tomonda? Chap tomonda ana aylanish yo'q. Buchi? Nima bu? Ana bu nuqtadan nima o'tib ketgan shu nuqtadan? F1 ning ta'sir chizig'i o'tib ketgan. F2 ning kichi? Ana bunday ketgan mana. Ana shu ana tayanch nuqtasi bo'ladi bizda. Yoki aylanish yo'q deymiz, ha? Mana bu demak F1 ni yelkasi mana bu F2 ni yelkasi F2 niki 2 marta katta shu uchun kuchdan 2 marta nima qiladi yutuq beradi endi bittasi kuchdan 2 marta yutuq berdi endi bo'lsa-chi nima bo'ladi endi ha 2 ni n-inchisi marta bo'ladi Demak 10 ta blok bo'lsa kranda necha marta yutuq beradi? 1024 marta. Bu degani 1 tonna narsani ko'tarsa, xuddi 1 kilogramni ko'targandek bo'ladi. Bo'ladimi shunaqa? Bizga hayotda bo'lishini qizig'i yo'q, bu masala bu. Bilmaydi bunaqa. Bo'ladimi shunaqa? 1 tonnani ko'taradigan kran keyin 100 tonnani ko'taradimi? Bu troslar chidashi kerak, uzilib ketishi mumkin. Keyin Biz 1 sekundda 1 metr ko'taradigan bo'lsak, u 100 marta sekin bo'lib ketadi. 1 haftada ko'taramiz keyin. Ha, shunaqa bo'lib ketadi. To'g'ri kelmasligi mumkin, hayotda uni qilib bo'lmasligi mumkin. Lekin bizda bo'larim desa bo'ladi deymiz-da, biz nazariya aytamiz. Hammasi hayotga to'g'ri keladimi uni qilib ko'rish kerak. Shuncha yutuq berdi. Endi qarayla.
Şunca yuttik kuştan. İkkine en incisi marta. Demek gülden şunca marta yutkızamız. Demek tizlik denem yutkızamız da. Onun tizliği yani şunca sekin böyledi mi? Şunca sekin böyledi. Tizliği yani. Ki uçun tizlik ne yani şuna diyor ozamız. İkkine en incisi marta tizliği kamayadı. Şunuz lan. Bu bitta ko'char, bitta ko'chmas blok birgalikda hozircha balki 2 talik, 3 talik, 4 talik, 5 talik ketaveradi. Bu darajali polispas deyiladi. Darajali bir nechta bo'lishi mumkin. Bu yerda ko'chmas bloklarning vazifasi kuchni yo'nalishini o'zgartirish, ko'char blokning vazifasi kuchdan yutuq berish. Ya'ni nechta ko'char blok bo'lsa, enta bo'lsa, 2-inchi marta yutuq beradi. Nechta ko'chmas blok bo'lsa, u faqat nima qiladi? Kuchning yo'nalishini o'zgartirib beradi. Demak, bu yerda bitta bo'lgani uchun 2 marta yutuq beradi ko'char blok. Endi mana bu yerda bir nechta arqon bilan ko'tarilishi mumkin. Mana bu yerda o'zi ikki tomonida arqon bor, ha? Ikki tomonida arqon bor, ana qaraylik. Mana bu hozir og'irlik mana ikkita arqonga taqsimlanyapti. To'g'rimi? Ikkita taranglikka taqsimlanyapti. 3 ta bo'lsa-chi, 3 taga taqsimlanadi. 10 ta bo'lsa, 10 taga taqsimlanadi. Bir nechta qilish mumkin. Qancha demak, ko'p bo'lsa iplar, shuncha nima deydi endi? Ishonchli bo'ladi-da. Ya'ni yukni og'irligi nima qilib ketyapti? Taqsimlanib ketyapti. Bu masalan nima bo'ladi? Biz kuchdan yutyapmiz, lekin ipni soni kam bo'lsa, u yerda uni tarangligi u mg ga dosh bermasligi mumkin bo'ladi. Ana shu darajali polispas bo'ladi. Bu iplarga taqsimlanish. Keyingisi vint. Vint. Damkratni ko'rgansizlar hammalaringiz, ha? Mana mashina, yengil mashina mana 1.5 tonna kamida mana sedanlarni olsak, kamida 1.5 tonna atrofida bo'ladi. Masalan, mashina teshildi. Biz uni ko'tara olmaymiz. 1.5 tonnani ko'tara bilmaymiz, ha? Demak, nimadan yutishimiz kerak? Kuchdan yutishimiz kerak. Yo'ldan yutqizsak ham mayli, lekin shuni ko'tarib balonni almashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu paytda damkratdan foydalanamiz. Endi qanday ishlaydi bu sistema bo'yicha bitta, ikkita savol tushgan. Juda kam savol tushgan. Bu yerda mana biz damkratni dastasini aylantiramiz. Damkratni dastasini aylantirgan paytimizda mana qancha yuriydi u bitta aylangan paytda? 2πr yuriydi. L desak yoki dastasining uzunligi 2πl yuriydi. Ana shu bitta aylantirgan paytimizda Alibek vint qanchaga ko'tariladi? Bitta rezva ko'tariladi. Mana otvertkani bitta aylantirsangiz, bolt bir rezva kiradi-yu, bir rezva ochiladi. U ham xuddi shunday. Bitta rezva ko'tariladi, ya'ni birta qadam. O'sha qadam mana hash bo'ladi. Hash bo'ladi. Demak, ana endi kuchdan necha marta yutyapmiz? Mana F1 kuch bilan F2 ni ko'taryapmiz. Ha? F2 og'irlikdagi yukni ko'taryapmiz. Shunda mana bizni 2πl imiz H dan necha marta katta bo'lsa, kuchlar nisbati ham shunga teng bo'ladi. Ya'ni F2 ham F1 dan shuncha marta nima bo'lar ekan? Katta bo'ladi. Bu formulani yozib qo'yamiz, chunki shunaqa savolimiz bor. 4-chi formula F2 deb belgilab olsak kattasini F1 ga nisbati, demak 2πl ning hashga nisbatiga teng bo'ladi. Endi bu qachon bunaqa bo'ladi? Foydalanish koeffitsienti 100% bo'lsa. Sizga agar masalada foydalanish koeffitsienti haqida gapirmasa, demak 100% yechib ketaverasiz. Aytmaysiz, hayotda 100% bo'lmaydi-ku. Siz hayotda emassiz, siz masaladasiz hozir. Masala yechyapsiz. Shu yerda nima deyapti? Shuni yechasiz. Shunday bo'lsa agar tasavvur qiling deyapti. Shunday deb yechib ketaveramiz. Aytsa foydalanish koeffitsienti haqida gapirsa olamiz. Foydalanish koeffitsientlari o'zi juda ham katta emas. Bloklarda katta mana 98%gacha. Lekin mana qo'lda aylantiriladigan o'sha damkratlarda mana vintlar 30-40%. Juda kam bu. Tasavvur qilyapsizmi? 3 dan 1 ishga ketyapti, 3 dan 2-si beto'ra ketib qolyapti degani bo'ladi. Faqat ana Richard vintli damkratlar bor, bularda yuqori bo'ladi. Buni ko'proq qarasangizlar vulkanizatsiyalarda ishlatadi. Maslinli damkratlar bor. Mana bosib turadi. Ha? Bosib turadi, richag bor. Richag bilan u aylantirmaydi, bosib turadi. Bosaveradi u
masla maslini ko'tara beradi. Uning ichida nima bor? Tutash idishlar bor. Tutash idishlar hali o'tmamiz. Hali o'tamiz. Uni alohida o'tamiz, xudo xolasa. Demak, bu rizvani qadami. Qiya tekislik haqida gaplashganmiz sizlar bilan. Bir takrorlab olamiz faqat. Mana qiya tekislik. Qiya tekislik. Qayerda ishlatamiz qiya tekislik? Yurtni masalan chiqarishimiz kerak. Masalan, ustalamani tomga ishlayapti. Qurilish mollarini chiqarish kerak. Tortib chiqarsa ham bo'ladi. Lekin og'irlik qiladi, ko'tara olmaydi. Ha? Kran bo'lmasa nima qiladi mana shunda? Birorta tayanch qo'yib o'shandan tortib chiqaradi. Mana bu yerda alfa mana x o'qini endi bu yerda nima bo'yicha? Qiya tekislik bo'yicha qo'yib olamiz, y'ni unga perpendikular qo'yib olamiz. Ha? MG demak hamisha pastda MG ning ikkita tashkil etuvchisi bor. MG kosinus alfa bu demak nimaga teng bo'ladi? Normal bo'lsin kuchiga teng bo'ladi. Bu MG sinus alfa nima qiladi jismni? Sirpantiradi pastga qarab, ha? Bu yer ham demak alfa. Bu yer ham demak alfa. H balandligi, L demak uzunligi. Ana endi qiya tekislik nimadan yutuq beradi? Necha marta? L taqsim h marta yutuq beradi. Ya'ni yo'ldan necha marta yutqizayotgan bo'lsak, shuncha marta yutuq beradi. Yozish shart emas, bu SRZ-ku. Yozib o'tirmayman. Hozir bunda ham masallarimiz bor. Demak, bir o'sha mg sinus alfa sirpantiruvchi kuchimiz, ha? F2 normal bo'lsin kuchi, mg kosinus alfa. F3 ishqalanish kuchi nimaga teng? Normal bo'lsin ko'paytirilgan mu ga yoki mu mg kosinus alfa ga teng bo'ladi. Alfa demak qiyalik bo'ladi. Mana bu yerdan demak ishqalanish kuchini topib olishimiz mumkin. Buni ko'rganmiz sizlar bilan. Mana endi muvozanat sharti bugun yana kerak bo'ladi bizda. Qachon muvozanatda turar edi? Mg sinus alfa nimaga teng bo'lsa? Ishqalanishga teng bo'lsa, ya'ni mg sinus alfa teng mu mg kosinus alfa bo'lsa yoki mu teng tangens alfa bo'lsa kamida. Ha? Agar ishqalanish koeffitsiyenti undan katta bo'lsa-chi? Tangens alfadan. Baribir turadi. Kichik bo'lsa turmaydi. Ha? Sirpanib ketadi. Kichik bo'lsa m a nimaga teng bo'ladi keyin? Mu kichik bo'lsa ayırması gibi ama tek mg sinüs alfa minus mi mg kosinüs alfa böyle. Ana şu halatta. Ana şunu da yapalım. Bunu tez zannetim. Top oluşumuz mümkün böyle. Yok ki bana tepeye tortup çıkış için kança kuş gerektiyse. İki tek kuş neyin gelmiş de geldi? Mg sinüs alfa ve mi mg kosinüs alfa. Eğer tez zannetim ile çıkmak için olsak? M ayam koşullarını. Paske tuşta çi? Ne mi böyle? Paske tuşta kança kuş gerek? Yo'q, teskarisi emasmi? Mg kosinus alfa minus mg sinus alfa. Chunki pastga tushirish uchun deganimizda o'zi bilishimiz kerak, ishqalanish kuchi katta mg sinus alfadan. Agar ishqalanish kichik bo'lsa, uni tushirishga hojat qolmaydi-ku. Ha? Tushiryapmiz degani ishqalanish katta degani. Agar tezlanish bilan tortsak, tezlanish ham kerak bo'ladi. Ha? Tortib chiqishda qancha ish bajaramiz desa, masalan, tekis tortsak, qaysi kuchlarni yengamiz? Mg sinus alfa plus mg kosinus alfa yengamiz. Agar tezlanish ham bo'lsa m ani ham olamiz. Shuni yengib qandaydir s masofaga yoki l masofaga chiqaramiz. Bu demak bizni bajargan ishimiz. Bu umumiy ishmi, foydali ishmi? Umumiy ish. Foydali ish qaysi? Mg h. Demak keyin foydali ish koeffitsiyentini chiqarib olgandik. Bu ishdan demak yutuq bermaydi. Ha? Demak foydali ishni umumiy ishga bo'lsak nima chiqar edi? Foydali ish koeffitsiyenti kelib chiqar edi. Ha? H taqsim L ga mana sinus alfani qo'yib chiqarib olgandik. Yoki kosinus taqsim sinusni katangens deb mana formulani chiqargan edik eslaringizda bo'lsa, ha? Bugun bu ham kerak bo'ladi bizlarga. Ana shu o'zi ko'p narsa qolmadi. Qiya tekisliklardan masala yechamiz endi xudo xohlasa.